Qayerdadir xato qildimda. Ayol kishi ham g'urrayotadi, qaysi gunohlarim uchun? Voy dadasi, kechasi bilan xurrayotib uxlatmay chiqdingiz-e. O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Qo'shni uyda nima hayvon boqyapsizlar? U kirib chiqyapti har kuni. Voy, dinozavrsan, dinozavrlar ham qirilib ketgan. Qo'shni ming bor uzr, bitta to'ng'iz baqirib turganimda hozir bo'g'izlab bo'lsa ham ovozini o'chiraman. Siz kiravering uyga. Hop. Ishqib bir o'qib ketmasa bo'ldi. Qaytib o'qib o'qishlik kuni kirmayman, haligacha qo'rqyapman. Voh, bu kabutarmi yoki pari? Oy yuzi dilbar, buncha chiroyli.